Так, hurmatli Media Park mijozlari, telefonlarimizni aksiya qo'ydik. Planshetlar 3 million 300 ming so'mdan 2 million 480 ming so'm скидка tushdi, Supertek 20% chegirma bilan. O'zining ko'rinishi. Yana necha telefonlar? Samsung S25 Ultra. Так. Bo'lib to'laya 1 million 221 ming so'mdan har oy bo'lib to'lay. Bu S24 FE. Aslman. Bu yandan da скидка tushgan telefonlarimiz bor. Bu Renault 12F 8256lik orange цвет 5 milliondan 3 3,5 millionga скидка tushdi, 30% chegirma bilan telefonlarimiz. Yana nechik tovarlar kerak? Холодильник, konditsioner, hamma narsalar bor. Televizorlar bor bizning do'konda. Adres yana 50% chegirmaga tushgan yana. Redmi 9 Pro 6 ga 128 50% chegirmada ish telefon. 3 million 900 1 million 800 tushib turibdi.